بسم الله الرحمن الرحيم. في الحمام حمامنين içinde حمامده ديانا فيدن كين كليتكن اسمنا آخرن يقب اقيمس خاب بو يرده هم اول درس كي اخشب قلسه كرك من مثال مثال نكوريلك مثال ديان يعني نمونه سيز كي كورسات بيريبتلر من شونده پستگين يچسز ديماخچلر من في الحمام حمامده كم من فيدن كين كليتكن حمام ديان سوزه حمام ديان سوزنا آخرن يقلدك جوابيه من قوس ايچه ديان برينچه يو ابكيب قويمز ده حامدون حامد في الحمام حمامده ديمز yoki o'zimizga ma'lum bo'lgan o'rtog'imizmi shuni ismini aytamizda fil hammamini ishlatamiz. Xo'p, men fil hammami hammomda kim? Haqiqatda bu kitob bolalar uchun mo'ljallangan ekan. Bolalarga juda ham oson uslubda, sekin-sekin, yana ham qayta-qayta qilib bergan ekanlar. Ya'ni endi kattalarga bo'lsa, yana ham oson bo'ladi. Bolalarga juda oson bo'lsa, kattalarga undan ham oson bo'lishi kerak. Xo'p, men fil hammami hammomda kim? Aliyun Ali fil hammami hammomda. Men fil mirhadi. Xo'p, fil mirhadi hojatxonada kim? Men kim degani fil mirhadi hojatxona. Ya'ni endi fi kelgandan keyin hojatxonada bo'ladi fi degani. Al valadu birinchi al valadun yozamiz bu yerga fil mirhadi qilamiz. Bola hojatxonada deymiz. Man fis suqi bozorda kim? Mana fidan keyingi kelayotgan as suq so'zini oxirini i qilib qo'ydik. Bozorda kim? At tajiru. Mana bu yerga yozamiz at tajiru javob beryapmiz. At tajiru fis suqi tijoratchi bozorda. Man fil bayti uyda kim? Sofiyatu safiya fil bayti uyda uy ichida. Sofiyatuni ham ko'ryapmiz oxiri tanvin yo'q. Aishatu ham oxiri tanvin yo'q. Tanvin bilan o'qib qo'ymaylik xato bo'ladi. Sofiyatun emas, Aishatun emas. Tushunali. Man fil madar man fil madrasati madrasada kim? Man fil madrasati madrasada kim? Aishatu Oisha fil madrasati madrasada deymiz. Xo'p, nashatun faol. Xo'p, nashatun faoliyat. Ajib ani suali va lawinil javob sahiha bil azroq debdilar. Xo'p, mana bu yerda savol berilgan, mana shu savolga javob beramizda keyin rangi bo'yaymiz. Ayna shamsu quyosh qayerda? Ash-shamsu fis sama'u quyosh osmonda. Xo'p, oy, bu yerda fis sama'u beribdilar. To'g'rimi, xatomi? O'ylab ko'raylikki, fidan keyin kelayotgan oxirini i qilishimiz kerak edi. Fis sama'i qilamiz. Osmonda. Ash-shamsu fis sama'i. Mana to'g'risi. Quyosh osmonda. Mana shuni bo'yab qo'yamiz, chiroyli qilib. Bugungi darsimiz shundan iborat.